Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Videoni boshlashdan oldin videoga bitta like bosib qo'yamiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishni unutmaymiz. Demak, bizlar videomizni boshladik. Bugungi videomizda o'tgan safargi videoda bitta ro'zobetchi ayolni mashinistasini sizlarga yoritib bergandik. Xudo xohlasa, bu videomuzda ham xuddi o'sha ayolni yana bitta mashinistasini ko'rsatib berishga, ya'ni yoritib berishga harakat qilamiz. Video davomida kuzatib borishingiz mumkin. Bu главный приз chiqmasidan bitta oldinga aylantirish. Ayolga e'tibor bersangiz, kadrda turibdi. Hozir bilet olayotgan payti ham kadrda bo'ladi. Qaranglar yaxshilab. Ichidan distributivni bilet oladi. Mana. Oddiy yutug'ni egasi. Endi bunisini aylantirib, hozir bundan ham ichidan oladi distributivni yana. Kadrda polni kadrda turdi ayol. Mana uju mana. Endi mana yutug'i ko'rsatadi. 1000 rubl. Oddiy 1000 rubl. Endi diqqat bilan ayolga e'tibor beramiz. Uju bu главный prizni egasini aniqlamoqchi. Uju pashti kadrda yo'q. Oz bilet olayotgan payti ham yo'q bo'ladi kadrda. U sherigi narga qo'liga beryapti biletni. Mana uju u yoqda qo'lini birlashtirib o'sha yoqda olayapti biletni. Ana. Yaqinlashtirgan kadrda ham bitta ko'rsatib o'tdim. Mana uju qarabsizki, главный prizni egasi, ya'ni o'zini odami bu. Ana endi prizni tanlashiga qarang buni. Shaytonligiga qarang. Ayolga e'tibor beramiz, yana kadrdan yo'qolib ketadi hozir. Bilet olayotgan payt. Ana. Sherigi bu tomondan beryapti, o'ng qo'liga. U tomondan lotatron ichidan bilet olmayapti. Pustoy qo'l bilan kelyapti. Mana o'ng qo'lidagi biletni solyapti chap qo'liga. Yaxshilab qaranglar, yaqinlashtirib ham ko'rsatdim. Mana o'ng qo'lidagi biletni mana chap qo'liga solyapti mana. Qarabsizki, BMW X5. Mana. Yaxshilab e'tibor beringlar. BMW X5 ku deyapti. Mana biletni ham ko'rsatyapti. Ishonarli chiqsin deb. Qoyil, talantingizga qoyilman opajon. Aktyorchikni ham rosa qoyillatib o'ynadingiz lekin. Men bu videoni o'sha ro'zobetchi ayolni YouTube kanalidan ekran zapis qilib olganman. Bu video hech qanaqasiga maktabni razmerlari o'zgartirilmagan, o'sha birga-bir original varianti. Keyin sizlarga bitta maslahat aytib o'tib ketaman. Agarda ro'zobetchi o'ynamoqchi bo'lsanglar, oldindan ehtiyot bo'lib, agar bilet sotib olgan bo'lsanglar ham, o'sha jonli efir paytida yaxshilab kuzatib o'tirishlaringizni tavsiya qilaman. Keyin mana bu tikkasiga qilinayotgan efir bo'lsa, prямой efir bo'lsa, unaqa ro'zobetchilardan bilet olmang, maslahatim. Mana bunaqasiga yotig'iga olingan bo'lsa, yotig'iga turgan bo'lsa, jonli efirda unda ham yaxshilab kuzatinglar. Yaxshilab e'tibor beringlar jonli efirda. Agar shunaqa videolar sizda ham bo'lsa, bizga jo'natib qo'ying, Telegram, WhatsAppdan nomerlarimiz yozilgan, o'sha nomerlarga jo'natib qo'ysanglar, biz yana shunaqa mashinistlarni yoritib berishga harakat qilamiz. Demak, keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Xayr, sog' salomat bo'ling.